O'lay agar sizlarday mullani birinchi marta ko'rib turibman. Bos давай yana. Ey, mulla! Oxirigacha urchi. Ey, bratan, mundoqroq gaplashib olsak bo'lmaydimi? Yordamga! Yordamga! O'ta kuchli mullalar ekan. Yordam beringlar! Ey, sen yoshroqqa o'xshaysan. Mana unga aytsangchi. Ey, hech bo'lmasa Qur'onni o'qitib chiqaringlar. Bo'ldi qilinglar. Men ketdim. Qayerga ketdi? Ey, nima bo'lyapti? Sizlar kimsizlar? Ha? Ovsar. Nega?